Hammaga assalomu alaykum. Bugun yangi chiqqan Lemr mahsulotimiz haqida odamlarning fikrini bilamiz. Qani, ketdik. Krember kompaniyamizning yangi mahsuloti tatib baholab bera olasizmi? Zo'r. Zo'rmi, yoqdimi? Birdan nechi qo'ygan bo'lardingiz? 10 gacha. 10, super. Mana sizchi? Zo'r, gap yo'q. Birdan 10 gacha nechi qo'ygan bo'lardingiz? 10. Rahmat. Kattakon rahmat sizlarga ham. Bir minutga mumkinmi sizga? Yangi chiqqan kompaniyamizning mahsulotini tatib bera olasizmi? Tatib baholab bering. Qalay, zo'rmi? Yaxshi, zo'r. Birdan nechi qo'ygan bo'lardingiz? 9. 9. Nimaga 9, nimaga 10 emas? Uncha shirinlik yoqmaydi menga, o'shaning uchun. Assalomu alaykum, Krember kompaniyamizda yangi mahsulot tatib baholab bering, birdan 10 gacha. 10. Kattakon rahmat. O'tgan kimmi? O'zim bor hali nomerini ololmasdan yuradigan bolalar bor. Deyapman. Чёткий, zo'r. Birdan 10 gacha nechi qo'ygan bo'lardingiz? 10. Hammasi yoqda. Yana yeb ko'rgan bo'larmidingiz? Albatta. Kattakon. Ta'mi menga yoqdi, нормально. Супер, очень. Uydagilarga olgan bo'larmidingiz? Да.